qorni to'qmiş. Yana o'sha qizni rasmiga termilib o'tiribdimi? Tovba. Bu qiz qanaqa qiz ekan, ha? Ertalab bo'lsin, o'zim o'sha qiz bilan gaplashib qo'ymasammi? Qaytgancha siz har kuni bu yerda nima qilasiz? Kelishim sizga malol kelyaptimi? Nega endi? Menga desa yotib qolmaysizmi? Shunchaki qiziqdim-da. Sizga farqi yo'q ekanda. Sizga shunaqalar yoqar ekanda, a? Marhamat. Nahotki. Nahotki Rayhonni unutding. Shunchalik osonmi? Unga erishish uchun nimalar qilmading? Bo'ldimi? Hammasi tugadimi? Qani seni ko'zlagan maqsading? Rayhon o'zi taslim bo'lgan. Seni mag'lubiyating. Bola, ichga kech qolasan. O'rningdan tur. Voy. Oyi. Senga nima bo'ldi, bolam? Nimagadir sovqotib ketyapman. Voy. Istmaying bor-ku. Sen joyingdan qo'zg'alma, yotib tur. Men hozir senga dori olib kelaman. Yo'q, oyi, men ishga borishim kerak. Bu ahvolda qanaqa qilib borasan ishga? Issig'ing baland-ku. Bormasam bo'lmaydi. Seni bu ahvolda hech qayoqqa qo'yib yubormayman. Yotib davolanasan, tuzalganingdan keyin ishga borasan. Hozir men senga dori olib kelay. Abbo. Shu yetmay turganda. Rostdan turolmayman shekilli. Ma bolam, mana bu dorini ichib olgin. Ey bolam, bolam, ming marta aytaman, issiq kiyinib yurgin, sovuq suv ichmagin deb. Hozir tez yordamga qo'ng'iroq qilaman. Oy, kerak emas. Dori ichsam yaxshi bo'lib qolaman. Aka, assalomu alaykum. Sizga nima bo'ldi, aka? Tinchlikmi? Sen bola qayerda yuribsan, a? Sendan so'rayapman. Sen de keldingmi? Kecha kelmadingmi? Qayerlarda yuribsan? Uydagilarim xavotir oladi deb o'ylamadingmi? Xizmatdosh do'stlarim bilan ko'rishgandik. Ancha o'tirib, kech bo'lib qolganini sezmabman. Telefon qilib qo'ysang bo'lmasmidi? Telefonimni quvvati tugab qolgandi, oyi. Essen bolani. Urushmang, oyi. Xizmatdosh do'stlarim bilan dedim, deyapti-yu. Shu holingda ham tarafini olasan-a buni. Sen bola shoshmay tur. Sen bilan keyin gaplashaman. Akayni ahvolini ko'ryapsanmi? Kasal bo'ldi. Sen bo'lsang ko'chama-ko'cha yuribsan, day deb ertalab kecha. Ko'pdan beri shu uchrashuvni kutib yurgandim. Menda ishingiz bormi? Sizda? Yer yuzida yurist zoti qurib ketgan taqdirda ham sizga ishim tushmasin.
Agar qog'ozlarni o'shanda kerakli joyga olib borganimda bu yerda turmagan bo'lardingiz. Shunday qilish kerak edi. O'shanda jamiyat Iskandardek razil odamdan ertaroq qutilgan bo'lardi. Menga kelsak, qonun oldida javob berardim. Juda bo'lmasa jarima to'lardim. Men ahmoq, 10-15 yil deganingizga ishonib o'tiribman. O'tgan narsalarni eslashning nima keragi bor? Endi hammasi joyida shekilli. Joyida. Esingizdan chiqqandir. Balki sellar uchun joydadir, lekin men uchun emas. O'sha tundagi jirkanch yuzingni bir umr esimdan chiqarmayman. Shuni bilib qo'y. Sen hatto nafratlanishga ham arzimaydigan jamiyat kushandasisan. Rahmat. Bu qilganlarim hali javobsiz qoladi desalaring adashasizlar. Sizlardek odamlarni bu hayotda yashashini o'zi xato. Qalay yaxshimisan? Ancha yaxshi bo'lib qoldingmi? Bo'ladi, yaxshiman. Senga aytgandim-ku, dori yaxshi ta'sir qiladi deb. Ha. Sen bo'lmaganingda nima ham qilardim? Yana bir 2 kun yotsang bo'lardi. Yo'q, ey o'rtoq. Yotaverib siqilib ketdim. Korxonada ishlar qalashib yotibdi. Ularni hal qilish kerak. Ha, to'g'ri aytasan. Kecha bir soat xoningda o'tirib boshim achib ketdi. Hali unisi keladi, hali bunisi keladi. Qiyin oshna, qiyin. O'rganishing kerak edi, o'rtoq. Bunaqada qanday yordamchi bo'lasan? Hay, endi o'rgatasan-da. Ravshan, oyimning kechagi gaplari uchun xafa bo'lmagin. Yo'q, nimalar deyapsan? Xafa emasman. Endi ayb o'zimda. Rayhonni gapirmasligim kerak edi. Ravshan, senga bitta ish bor. Qanaqa ish? Mana bu bolani kuzatish kerak. Qayoqqa boradi, nima qiladi? Kim bilan uchrashadi? Do'stlari kim? Hamma-hammasini bilish kerak. Bo'ldi, gap yo'q. O'zi nima uchun kuzatishim kerak? Menga hujum qilishgan kuni uni mashinasiga ko'zim tushgandi. Ha, tushunarli, bajaramiz. Shu ham ish bo'libdimi? Men bo'lsam biror jiddiyroq ish etasam debman. Jiddiyroq degan? Agar odam o'ldirasan desamchi? Pulini bersang bo'ldi. Menga unaqa qarama. Meni yo'qotadigan narsam yo'q. Menga baribir. Nahotki hayotdan maqsading bo'lmasa. Nega endi bor? Pul ishlash, kayf qilish. Hazillashdim. Jinni bo'libman, odam o'ldirib. Tinchim o'zimga kerak. Keyinroq kelarman. Birorta hujjatga qo'l qo'yish kerak bo'lsa, Imron aka hali kelmadilar.
Qo'l qo'yish shart emas. Kecha hamma hujjatlarga qo'l qo'ydirib olganman. Yaxshi. Tashab ketganingizga hammi? Ha. Juda yaxshi. Kelganingizni aytib qo'yaman. Shart emas. Kechirasiz, ruxsatingiz bilan. Alo, assalomu alaykum odal aka. Yaxshimisiz? Rahmat, ishlab yuribmiz. Ha, Imron aka bilan bitta xonadamiz. Hozir kelib qolsalar kerak. Nima? Qachon? Yo'q, menga aytganlari yo'q. Ahvollari og'irmikan? Hozir qayerdasiz? O'sha yerda turtiring, men ham boraman. Xo'p, hozir. Tushunmadim. Kimdir kasal dedimi? Imron aka kasalmikan? Kechasi vaqtliroq uyga kelib uxlash kerak edi. Mudrashini qara. Bor, joyiga kirib uxla. Hozir o'tirgan joyingda dumalab tushasan. Xo'p. Hozir. Telefon qilib nima deyman? Ko'tarmasa-chi? Alo? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Imron aka İmran aka yaxshimilar? Kasal deb eshitdim. Ha, yaxshi. Ancha tuzalib qoldi. Mayli, rahmat sizga. Ey, menga qarang. Qo'yib qo'ydim. Bu qizdan erga tegib ketsa ham qutilmas ekanmiz-da. Salom Rayhon, yaxshimisiz? Yaxshi. Voy bo, namuncha xonangga odam keldi. Bundan kutib olishni ham bilmaysan. Sizlasam menga yaxshi gapiradi deb o'yladingizmi? Qo'ysang-chi shunaqa gaplarni. Har qalay hurmating bor. Bugun ochilib ketasanmi? O'zingiz yuzingizdan ham nur taralyapti-ya. E'tibor uchun rahmat. Kiching bo'lsa ham menga yoqdi. Ko'rdingmi, senga asta-sekin o'rganib boryapman. Umid qilamanki, sen ham ko'nikib ketasan. Seni shoshirmayman. Yur. Jasur. Qalaysan? Assalomu alaykum. Yaxshi bo'lib qoldingmi? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Siz yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Ravshan Rajabov, Samad Samanov. Yaxshilab tanishib olganmisizlar, deyman. Ha, tanishib oldik. O'rtog'ing juda ham yaxshi yigitga o'xshayapti. Ha, shunday. Xo'sh, nima gaplar? Pasta mashinangni ko'rib shoshib kelardim. Hmm. Mana bu hujjatlarga qo'l qo'yib bersang,
Xo'sh, qani beringchi. Ha, Jasur, kechirasan. Bunisi boshqa qog'oz. Bu qanaqa qog'oz? Bu boshqa hujjat, aralashib ketibdi. Yaxshi, xonamda ko'rib chiqaman. Mayli, keyinroq kirarman oldingi. Mayli. Ha, aytgancha Jasur. 25-da sud. Qanaqa sud? Ajrim sudi, xotining. Ha, umi. Mayli, rahmat. Bo'pti, charchama. O'ziga o'xshagan sovuq xabar olib beradi. Hali birinchisi bilan ajrashmasdan turib, ikkinchisiga uylanishi muammo tug'dirmaydimi? Hech qanday muammo bo'lmaydi. Hammayl, aytdim qo'ydimda. Sen boyga aytgan ishim bilan shug'ullan. Yaxshi. Qachondan beri e'tibor berib tekshiradigan bo'lib qoldi sutak. Seni o'sha. Bu yerda ishlash shunaqangi jonimga tegib ketdiki. Boshqa yo'lini topishim kerak. Qanday bo'lmasin yo'lini topishim kerak. Topishim kerak. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Rahmat. Qani, o'tiringlar. Opacha, yaxshimisiz? Bu sizlarga to'ydan sovg'a. Odiljon, ovora bo'lsizlar-da. Ovorasi bormi, opa? Bularning hammasi to'ydan. Ha. Endi sizlarda ham og'zlaring teksin dedim, opa. Voy, rahmat. Rahmat. Ey, Imronjon. To'yga bormadingiz-da. Juda ham ajoyib to'y bo'ldi. Borganingizda yana ham zo'r bo'lardi. Men hozir choy damlab kelay. Siz ovora bo'lmang, men damlayman. Yo'g'a, siz mehmonsiz. Hech qisi yo'q, xolajon. Mayli, mayli. Qo'yaring. Singlimiz o'z damlab keladi. Aytgancha otlaki. Labay, Ruxshona sizga ofisdan xona ajratib qo'yganda. Ertadan o'sha yerda ish boshlaysiz. Ha, Imronbek Ruxshona aytdi. Rahmat sizga. Keyin uyni ham hal qildik. 3 xonali bo'ladimi? 3 xonali? Ha. Rostdanmi? Rostdan. Rahmat. Imronbek, odam juda ham xursand qildingiz-ku. Ruxshonaga aytsiz bo'ldi. Olib boradi sizni. Xo'p, bugun borsak bo'ladimi? Albatta. Vaqtni o'tkazmasdan tezroq boringlar. Yo'g'e, o'zi hozir keldi-ku. Ozgina o'tiraylik. Qanaqa bo'lar ekan? Men yaxshiman. Ko'rdingiz-u. Biroz istimaladim. O'tib ketadi. Ertaga ko'rishamiz. Shunaqami? Mayli bo'lmasa. Ilohomin, tinchlik xotirjamlik bo'lsin. Tezroq tuzalib keting. Allohu akbar. Mayli, sog' bo'ling. Mayli, yaxshi boring. Tuzalib keting. Ey. Korxonada qilishdi-yo. Rayhon. Oy bilan gaplashdim ekan. Kelishdimi? Ha, kuzatvordim. Menga qara, o'g'lim. Anu qiz muncha chiroyli bo'lmasa, odobi ham joyida ekan. Birga ishlaysizlarmi? Ha. U meni hamkorim, Ruxshona. Ha. Shunaqa degan. Oyi, menga unaqa qaramang. Voy, nima qipti? Qanday kelishgan qiz? Oyi. Bo'pti. Iy,
siz şu yerde mi deysin? Yaxşı mısınız Rayhon? Yana asabım getirmiş çünkü geldiniz mi? Nimaga men siz asabingizga tegarkan man? Tavba kıldım. Shunchaki chunki kechagi ishlaringizdan keyin shunaqa xulosaga keldim. Asabimga tegish uchun kelgansiz. Xulosalaringiz asossiz va mantiqsiz. Eslatib qo'y. Siz 7 yildan beri bir yigitga ko'ngil qo'yib, u bilan ahd paymon qilgan qiz bilan gaplashyapsiz. Har qanday holat shubha qilishimga asos bo'lishi mumkin. Sizda qangi qizlar o'z maqsadi yo'lida hech narsadan toyishmaydi. Sizni tushunaman. Rayhon, siz yo'qotgan narsani men topib oldim. Og'zingga qarab gapir. U senga buyum emas. O'zingizni bosing. Shunchalik uni ehtiyot qilar ekansiz, nimaga tashab ketdingiz? Bu seni qiziqtirmasin. Ertangdan to'yingiz bo'ladigan. Bunaqa ishlarni yig'ishtiring, sizga maslahatim. Maslahatingiz zo'r emasman. Bugun Imron akamni ko'rib keldim. Ertaga ham boraman. Tushunarli. Agar bu yerda bo'lmaganimda, ichkariga kirib suyunch olarding. Nima bo'ldi? Sabrinchi demadimi? Unga o'z qo'llarim bilan shirinlik pishirib bordim. Shirinlik yemaydi. Shunaqami? Rahmat. O'zi yemasa onasi yeydi, onasi yemasa ukasi yeydi. Menga qara u albasta. Uni senga berib qo'ymayman. Jasurga aytadigan javobing bo'lsa, marhamat. Voy, o'g'lim, bu yerda nima qilib yuribsan? Nega o'rningdan turding? Biroz chanqadim. Sizni bezovta qilgim kelmadi. Ey, menga aytsang, o'zim olib borib berardim-ku. Oyjon, tashvishlanmang. Men yaxshiman. Kecham, sen yotishing kerak, bor. Qani, issig'ing tushdimi? Tushdi, tushdi, oyi. Kecham tushgani yo'q, ozgina bor, bor. Oyjon, men yaxshiman. Injiqlik qilmagin, bolam. Qani, bor, yot. Hozir senga men achchiqqina maslahat qilib beraman. Bor, jahlimni chiqarmagin. Oyjo, yotaverib zerikib ketdim. Voy, zeriksang ana televizorni qo'y. Ey, toba. Jasur, tur. Jasur, tur. Ey. Tur. Tura qolsang-chi. Mana buni ko'r. Bu nima? Yaxshilab qara-chi, kimga o'xshaydi? Murodni kuzatdingmi? Ha, kecha kun bo'yi kuzatdim. Shunga kecha kech keldim. To'xta. Bu o'shalardan bittasi-ku. Menga hujum qilganlardan. Rostdanmi? Ha, mana bu. Shubhalarim to'g'ri chiqdi. Xo'sh, bularni qayerda ko'rding? Shahar chetidagi uylarda ko'rdim. Yaxshi. Endi bularga ko'rsatib qo'yaman. Men mana bunisin taniyman. G'irt kashanda narkaman. Qizim, yaxshimisan? Yaxshi yotib turdingmi? Yaxshi, rahmat oyi. O'zingiz yaxshi tomonsiz. Choy ichamiz. Dadang kutib o'tiribdi. Hech narsa yemayman oyi, qornim to'q. Senga nima bo'lyapti qizim? Nega 3-4 kundan beri xonangga qamalib olding?
hiç kim bilan gaplashmaysan. Qayerga borishingni ham aytmaysan. Tinchlikmi o'zi? Xavotir olmang. Hammasi yaxshi. Menga qara qizim. Nima darding bor? Ayt menga. Ha menga aytmasang kimga aytasan? Nima xohlaysan? Hammasini o'zim olib beraman. Faqat bunday o'tirmagin. Seni ko'rib dadang ikkalamiz siqilib ketyapmiz. Qara, ozib cho'p bo'lib qolding-ku jonim bolam. Bunaqada kasal bo'lib qolasan. Oyjon. Ha. Yashashdan maqsadim so'nib boryapti. Unaqa dema. Nazarimda hamma meni tashlab ketadigandek. Oy. Unday dema bolam. Kim seni tashlab ketadi? Nimaga tashlab ketadi? Sen bizni yakka uyagina suyanchig'imizsan. Suyukli qizimizsan. Men sizlardek ota-onaga loyiq qiz emasman. Unaqa dema. Sizlarni yuzingizni yerga qaratdim. Hayotda hamma narsa bo'ladi, qizim. Nimayam qilardik. Peshonamizga shu kunlarni ko'rish ham yozilgan ekan. Lekin sen o'ksima. Seni darding bizni dardimiz, bolam. Hali yoshsan. Bir kun mas bir kun albatta tenging chiqadi. Hali baxtli bo'lasan. Faqat o'sha kunlarni kelishini kutishimiz kerak, xolos. Tez kunlarda keladi o'sha kunlar ham. Kechiring meni, Oyjon. Nimaga kechirim so'raysan, bolam? Yana o'sha zerikarli, yurakni ezadigan hayot. Kelasan, o'zingga yoqmaydigan odamlarni ko'rasan, ketasan. Va yana qaytib kelasan. Har kuning bir xil. Sen kutgan odam esa hali ham yo'q. Kelsa balki sal o'zgararmidi? Lekin telefonsiz mazza. Kim? Bu men ochishim. Kimsan sen? Nima? Tanimayapsanmi? Hozir kirsam dabdala qilaman. Sher, senmisan? Ha, men. Och. Hozir ochaman. Chumsalla. O'chir ovozingni. Tanidingmi? Meni shunchaki yeb ketadi deb o'yladingmi? O'rlar. Meni aybdor. Kim? Hammasiga aybdor. Kim? Ana ichkarida yotibdi. Qimirlama. Oye, bu o'g'lingiz kimga o'xshagan, ha? O'g'lim, asabiylashma. Qayoqqa ketyapsan? Endigina sog'ayding-ku, bolam. Men yaxshiman, oyijon. O'g'lingiz haddidan oshib ketdi. Men hozir uni topib kelaman. O'g'lim, balki kirakashlik qilayotgani rostdir. Hozir kelib qolar.
Oya o qanaqa taksist bo'ldi. Telefoniga javob bermaydi, o'chirib qo'yadi. Kira qilyapman deydi-yu, topgan pulini tiyinini ham ko'rsatmaydi. Qaytanga meni pullarimni yo'q qilyapti u. Yana pulingdan kam chiqdimi, bolam? Bu birinchisi emas. Murodda so'rasa, men ko'rmadim, men olmadim deydi xolos. Buningiz aniq bir nimani boshlagan. Bo'lmasa bunaqa qilmasdi u. Endi nima qilamiz, bolam? Oya, siz siqilmang. Uyga kiring. Men uni topib kelaman, xo'p, moyjon? Bo'pti, ketdim. Ixdoyim. Shu kunlar ham bormi deya boshimga. Mana bu to'nka men uchun senlarga qancha berdi? 200. Buni qara, Ravshan. Jan narximni past ko'rib yorishibdi-yu. Menga qara. Mana u qachondan beri dori uradi? Bir haftadan o'tdi. Bir hafta? Pulini beryaptimi? Ha, beryapti. Bugungisini qarzga oldi. Yaxshi. Endi gapimni diqqat bilan eshit. Qancha pul kerak bo'lsa, mana men beraman. Evaziga la'nati doring bilan mana buni ta'minlaysan. Tushunarlimi? Albatta. Mayli, sheriklaring bilmay qo'ya qolsin. Pulni senga beraman. Agar o'yin qilsang, hammangni quritaman. Qochishni xayolingga ham keltirma. Yer tagidan bo'lsa ham topib olaman. O'zi ham topgan odamlarini qara. Seni o'rningda bo'lganimda shu yerni o'zida tinchitib yubordim. Qo'limni qon qilib nima qilaman? Ular o'zini boshini o'zi yeydi. Namuncha kelmaydi. Nima endi, bugun ham ko'rolmaymanmi? Yoki qattiq kasal bo'lib qoldimikin? Uyiga qo'ng'iroq qilsam, yana oyisi ko'tarsa-chi? Yaxshimisiz, Rayhon? Yaxshi. Uni kutib ovora bo'lmang. Bugun ham, ertaga ham kelmaydi. Birpas shoshmang. Nima deysiz? Imron aka yaxshimi? Shuni bilmoqchi edim. Odamga o'xshab gaplashsa bo'larkan-a? Aytasizmi yoki kinoya qilib turaverasizmi? Kechirasiz, adashibman. Uni ahvoli yaxshi, biroz dam olish kerak ekan, ishdan zerikibdi. Qachon xohlasa shunda ishga chiqar ekan. Uni senga berib qo'yadigan ahmoq yo'q. Sen meni qanaqaligimni bilmasam. Rayhon, sizni boshliq chaqiryapti. Nega, tinchlikmi? Bilmadim, kayfiyati juda ham yomon. Tezroq kiring.
nima ahvol? Sen meni kasot bo'lishimni xohlayapsanmi? O'zingizni bosib oling. Menga baqirmang. Qanday qilib o'zimni bosaman? Nima qilganingni ko'ryapsanmi? Qancha zarar ko'rganimni bilasanmi? Qanday to'g'rilayman endi buni? Men atayin qilganim yo'q. Yo'q, sen atayin qilgansan. Meni oyog'imga bolta urmoqchi bo'lyapsan. Yana qaytaraman. Men atayin qilganim yo'q. Agar shunday o'ylayotgan bo'lsangiz, ishdan bo'shating meni. Sen menga aql o'rgatma. Baqirma unga. Oho, qahramonimiz sog'ayib ketdilar-ku. Oldingdagi digoning ko'rinmaydi? Ey, ha nima? Rayxonga boshqa baqirma, tushundingmi? Sen ishing bo'lmasin. Tarafini olishga haqqing yo'q. Haqqim bor. Men ham shu yerda ishlayman. Men ishlayotgan joyda ayollar xo'rlanmaydi. Xo'rlatib ham qo'ymayman. U kim bo'lishidan qat'iy nazar, tushundingmi? Lekin ko'rgan zararim senga ham ta'sir qilishini bilasanmi? Tupurdim hammasiga. Hozircha shunday deyishing mumkin. Menda bir fikr bor. O'sha zararni qoplash uchun firmani soting. O'shanda muammo hal bo'ladi. Shunaqa degin? Ha. Yaxshi o'ylabsan. Xo'p. Imron, senga ruxsat. Meni firma direktori bilan hal qiladigan ishim chiqib qoldi. Ruxsat? Ha, aytgancha. Ayollarga bo'lgan fikrini qadrlayman. Rayxondan seni oldingda uzr so'rayman. Uzr, Rayxon. Hammasi fosh bo'ldi, Rayxon. Yaxshi reja tuzibsan. Qanaqa reja? Nimalar deyapsiz? O'zingni bilmaslikka olma. Firmani sotsam mendan qutulib ketaman deb o'yladingmi? Firma sotilgan taqdirda ham hech narsa o'zgarmaydi. Seni hech qayerga qo'yib yubormayman. Odam shunchalik ham tuban bo'lishi mumkinmi? Senga ruxsat. Bundan keyin e'tiborli bo'l. Bo'ldimi? Baqirish bo'ldinglarmi? Ha, ke. Senga bir narsa olib keldim. Ko'rchi. Nima ekan bu? Bu qanaqa hujjat? Imronning xonasida turgan ekan. Tushirib olib keldim. Ravshan, seni ishga olib xato qilmabman shekilli. Rahmat. O'zingchi. Yaxshiman. Mayli. Men ishlarim bor edi. Imron aka, siz har doim mana shunday jilmayib yurishingizni xohlayman. Chunki siz chiroyli tabassum qilasiz. Yo'q, aka. Bilmasa ekanman. Bilaman, sizga faqat pul kerak. Sizni faqat pul qiziqtiradi, a? Menga pulning qizig'i yo'q. Men faqat isbot talab qilyapman. Xonamdan pullarni olib yurganingga ham ko'z yumyapman. Shuni bilasanmi? Gapir, qayerda yuribsan? Nima ishlar qilib yuribsan o'zi? Mayli, sen aytgancha bo'la qolsin.